akıllarına atılırken taş. Bakalım ki bana şeriat, uzun kilit, şeriatten ki tarikat, tarikatten ki marifat, marifatten ki hakikat. Yani bunu hepsini bu uzun yarışı bir basitçilere vardı. Şu basitçilerini ayıp bir an için. Hop. Rahmat, yaşı dolza soru verdiyiz. Tüyak kaldı mı vaktimiz? Dolza soru verip kaldıyız. Bu meselelerini avval bir iki anaklı sohbetlerde yoğurtken dedik. Uzu tarikat, bizim dilimizde tarikat diye yapıyoruz. Tasavvuf uzu, ruhi terbiye. İslam'ın üçten biri bu. Cibril hadisi de, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan, Cebrail aleyhissalatu vesselam bir kança sorularını sonra geldiler. Şimdi, imandan keyin İslam savolini bergandan keyin ihsonni so'raganlar. Ihson nima edi? An ta'budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Mana shu ruhiy tarbiya shu. Iymonning shartlarini o'rgatadigan fan nima bo'ldi oqibatda? Aqida fani bo'ldi. Islomning shartlarini, asoslarini o'rgatadigan fan fiqh bo'ldi, diroyat bo'ldi. Endi ihsonni asosini o'rgatadigan fan ruhiy tarbiya bo'ldi. Bularni ta'lim ma'nosida bosqichlari bo'lishi mumkin. Masalan, aqidani o'rganib, fiqhni, shariatni o'rganib, sekin-sekin o'rganib, ruhiy tarbiyani o'rganishda bosqich ma'nosi bo'lishi mumkin. Lekin avval shariatga kirib, keyin ma'lum bir muddatdan keyin tariqatga kirib, keyin haqiqat, keyin ma'rifat bu biroz ya'ni mutanosib gap emas. Bir inson bir vaqtni o'zida ham shariatda, ham tariqatda, ham haqiqatda, ham ma'rifatda bo'lmasa komil inson bo'lmaydi, musulmon bo'lmaydi. Buni bitta kalimada tushunish mumkin. Masalan, xo'p, la ilaha illallohni aytish shariat bu. Qazoan uni musulmon ekanligini bilish uchun kalima shart. To'g'rimi? Qazoan u la ilaha illalloh deyish kerak. Indamasa nima deyiladi uni? Musulmon deyilmaydi. Abu Tolib haqida shunaqa gaplar bor. Qalbida payg'ambar alayhissalotu vasallamga joni ko'ngildan yordamchi bo'lgan. Tan olgan Rasulullohning yo'llarini, tili bilan aytmaguncha nima deyiladi uni? Musulmon emas deyiladi. Bu bir vaqtni o'zida bo'lyapti. Endi qalbida shuni tasdiqlamasa munofiq bo'ladi u. Tili bilan aytib turibdi, qalbida tasdiqlamayapti. Ha? O'sha qalbida tasdiqlashi, ongli ravishda tasdiqlashi nima deyiladi? Ma'rifat deyiladi. Bilish kerak nimani aytayotganini. La ilaha illalloh taqozo qilgan yo'lda yursa tariqat bo'ladi u. La ilaha illalloh desa-yu butga sig'insa. La ilaha illalloh desa-yu shariatga zid bo'lsa. La ilaha illalloh desa payg'ambar alayhissalotu vasallam masxara qilsa, musulmon bo'lmaydi u. Endi mana shu yo'lning haqiqatiga chin ko'ngildan o'zini fido qilmasa, u haqiqatda ham bo'lmaydi. Shu to'rttadan bittasini olib tashlang, musulmon bo'lmaydi. Oldin shariat, keyin tariqat, keyin ma'rifat, bu biroz murakkab gap bu. Ta'lim sistemasida gap yo'q. Shariatni o'rganasiz, kitob tahoratdan boshlaysiz, sekin o'rganasiz tartib bo'yicha. Ruhiy tarbiya ham shunaqa. Hozir masalan, siz namoz o'qiyotganingizda Alloh buyurgani uchun Alloh meni ko'rib turibdi degan tushuncha bo'lmasa namoz o'qimaysiz. Hamin qadar bo'lsa-da, zarra qadar bo'lsa-da bu iymon bor uchun namozda turibsiz. Agar o'sha narsa bo'lmasa, mutlaq odamlarning ko'ziga o'qisangiz nima bo'ladi? Riyo bo'ladi u. Riyo amalni xabata qiladi. Mutlaq shu ma'nosi, ustoz tutishda aqida fanidan ustoz alohida o'qitadi to'ppa-to'g'ri. Buni bir bosqichi, hadis boshqa, fiqh boshqa ulamolardan o'rganasiz. Xuddi shunaqa ruhiy tarbiyani boshqa ulamolardan o'rganasiz to'ppa-to'g'ri. Ruhiy tarbiyani o'zining yo'li bor. Ruhiy tarbiyada e'tibor bersangiz, kitob kam yozilgan. Juda ham kam. Bizni diyorlarda deyarli yozilmagan. Nimaga? Ruhiy tarbiya yuzma-yuz bo'lsin deyishgan. Ustozdan to'g'ridan-to'g'ri olsin degan, uni odobini, tavajjuhini olsin degan, uni nazarini topsin degan. Shuning uchun kitob yozilmagan, o'rgansin tirik odamdan. Shoziliy tariqatlari bor, Sakandariy tariqatlari bor, bularningkida yozilgan. Lekin u yozilganini o'zini o'qib inson ruhiy tarbiyasini shakllantira olmaydi. U bo'lish kerak lekin to'rttalasi bir-biriga mujassam bo'lmaguncha musulmon bo'la olmaydi odam. Endi o'shaning uchun
Bunu murakkabligini samarası, samarasını ko'rsangiz chiqadi. Nima deyapti ba'zi tariqatga o'zini muntasib qilganlar, o'zlarini devonalar deyapti, o'zlarini birodarlar deyapti, boshqa odamlarni haqir ko'z bilan qarashyapti. Sen tariqatga kirmagansan. Ya, men tariqatda bo'lmasam musulmon bo'lmaymanki. Tariqat meni yo'lim, shariat meni yo'lim. Haqiqat meni yo'lim demaguncha qanaqa musulmon bo'laman? Bitta kalimani o'zida hammasi jamlanish kerak. Bittasi bo'lmasa yo munofiq bo'lib qoladi yoki boshqacha bo'lib qoladi. Shuning uchun hammasini bitta jabhada ko'rish kerak. Endi ta'lim bo'yicha bosqichma-bosqich o'rganishlikda zarar yo'q. İnşallah Rabbul Alemin. Sal kıskara gel. Şu